Mashalloh, xohlagan bir buyumingizni Rossiya Federatsiyasidan jo'natsanglar bo'laveradi inshaalloh. Hamma buyumlarni akkab turibmiz, shunday chiroyli qilib upakovkalar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Biz Uzoq kanal kuzatib bilan jigarlarim, sog'misizlar, omonmisizlar? Ishonch xizmat bormi? Yuk jo'natajakmiz, граница borajakmiz degan jigarlaringiz bo'lsa, shunday videomizni jo'natib qo'ymasanglar bo'lmaydi, chunki yuklaringizni shunday chiroyli qilib o'lchab olamiz, Moskva область bo'ylab totalimizda O'zbekistondan chiroyli qilib olib kelamiz. Yana детский спальный bu Moskvadan keldi. Nomerlangan hammasi, nomerlarini qarab olib ketaverasiz. Склад imizga keldi. 1208 dan 1321 gacha bo'lgan sumkalar keldi. Hamma narsa yuborgan obunachilarimiz. Man inshaalloh прям yubораverasizlar. Rossiya nomerimizni aytdimmi? Ishlab turibdi. WhatsApp ham, Telegram ham 8925 157 60 60. Xo'p, bu velosiped ham yuboribdi obunachilarimiz. Mashalloh, тачка mi? Hamma narsangizni ishonib yubораveringlar. Yana kastrollar yuboribdilar. Kelaveradi-da. Xo'p, qozonini. Mashalloh. Ikki dona qozon yuboribdilar. O'zi ham российский zo'r qozonlar yuborganlar. Xohlagan buyumingizni yuboravering. Olib kelamiz ishonchli xizmat bilan. Hech yerdan hech kim demini таможня da olib qolibdi ekan, ichida bir narsasi yo'q ekan, men ko'rmadimdan gap yo'q. Qanday solgan bo'lsangiz, shunday keladi, склад dan olib ketasiz. Chunki na стричь lanadi, hech kim demaydi. Shunday bunday bog'lab yuborganlar o'zlari ip bilan, ko'rdingmi? Shunday turibdi, hech kim tegmaydi bu narsasini. Endi shunday ishonch xizmat bizada, xudo xohlasa, ishonib yuboringlar, chunki bu ishni necha yildan beri ishlayapmiz. Moskva область bo'ylab yuklarni totalimizdan chiroyli qilib bu yoqqa jo'natamiz, xudo xohlasa. Kelib olib ketaverasizlar. Maylimi, склад imizdan inshaalloh. Xizmatlar bo'lsa aytaverasizlar, biza har doimdek xizmatingizda jigarlar. Salomat bo'ling deyman inshaalloh.